Yurtimizda aholi salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish maqsadida joriy yil mobaynida sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida musobaqalar tashkil etilmoqda. Aholining turli qatlamlarini qamrab olgan ana shunday musobaqalardan biri Xorazm viloyatida o'tkazildi. Aholini barcha qatlamlarni sport bilan muntazam shug'ullanishga jalb qilish va sog'lom turmush tarzini shakllantirish. Mahallalardagi band bo'lmagan yoshlar o'rtasida voleybol sport turini ommalashtirish maqsadida o'tkazilgan musobaqada 12 ta jamoa kuch sinashdi. Turnirning finaliga yetib kelgan Gurlan va Xonqa tumanlarining yoshlari o'rtasidagi uchrashuvda 2-1 hisobi bilan gurlanliklar g'alaba qozondi. Sportsevar ayollar orasidagi voleybol bahslarida musobaqa nizomiga muvofiq turli yoshdagi havaskor sportchi xotin-qizlar festival g'olibligi uchun kuch sinashdilar. Turnirda viloyat hududlarida 10 ta jamoa ishtirok qildi. Sport festivali sinovlariga puxta tayyorgarlik ko'rgan Urganch va Hazoras tumanlarining jamoalari final bahsida ro'baro kelishdi. Teng qarama-qarshiliklar ostida kechgan musobaqaning so'nggi uchrashuvida Urganch tumani havaskor sportchi ayollar jamoasi g'olib bo'ldi. Men Urganch tumanida 7 sinf maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Mana bugun biz mahallamiz ayollari bilan sportni sev va sport bilan yashash shiori ostida o'tkazilgan viloyat musobaqasida qatnashib, faxrli birinchi o'rinni egalladik. Men bunday musobaqalarni ko'p bo'lish tarafdoriman. Biz sportni sevamiz va boshqalarga ham, ayollarga ham sport bilan shug'ullanishni tavsiya qilib qolaman. Voleybol musobaqalarining g'olib va sovrindorlarini O'zbekiston Respublikasi Milliy Olimpiya Qo'mitasi mutasaddilari qutlashdi. Turnir peshqadamlariga Xorazm viloyat jismoniy tarbiya va sport boshqarmasining faxriy yorliq medal va qimmatbaho sovg'alari topshirildi. Viloyatda sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida o'tkazilayotgan festival davom etmoqda.